Assalomu alaykum do'stlar. Mana bu xonadonda ilon bosgan uy ekan. Hozir kelamiz. Aka assalomu alaykum. Qanday? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Nima gap aka? Ilon ko'payib ketgan, otsiz boshlangan. Mana shu yerga bitta kirib ketdi endi hozir. Qayerda? Shu o'tinning orasida ilon bormi? Ha, mana shu yerga hozir. Mana qidirib mana bu teshik nimani teshigi bu? Shunday katta ilon bormi? Yo'q, hozir o'zingiz ko'rasizda, ko'rdingiz bilan. Nima bo'ldi aka? Hayda, hayda. Mana qo'rqaman deb ilonni. Mana mashina orasiga qochib ketdi. Hayda, hayda. Bu necha yillik o'tin bu? Nimaga ishlatmaysiz? Shuncha yildan beri yotibsiz. Gaz bor uyda, boshqa bor. Mana, mana dumi qimillayapti ana. Ha, mana, mana, mana. Aka, bu o'tiningizni polni tekshiramiz. Ayla dumi. Mana. Qochib ketyapti-da, yashirinib qoladi-da. Mana bu teshik, mana teshik, shunday katta teshik deb aytaman.